Assalomu alaykum 4095 kanalimizning qadrli obunachilari. Rossiya Federatsiyasida ishlab turgan, ish faoliyatini olib borib turgan yurtdoshlarimiz uchun juda ham bir muhim yangilikimiz bor do'stlar. 18-avgustdan boshlab, inshi yil 2021-yil 18-avgustdan boshlab ayrim bir toifadagi zapret bo'lgan obunachilarimizni zapret bo'lgan yurtdoshlarimizni zapretlari ochilib turibdi. Hozirgina Rossiya Federatsiyasidan MVD'da ishlab turgan do'stimizdan yangilik xabari geldi do'stlar. Hozir bir qator ushbu yangilik bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Demak, agar siz oldin sotlanmagan bo'lsangiz, ya'ni vudvoreniya bo'lmagan bo'lsangiz, vudvoreniya bilasizlar, sot orqali qilinadi. Sizni sot olib borib, vudvoreniyani sot qiladi. Agar sotlanmagan bo'lsangiz, sizni avtomatik tarzda sizni zapret qilgan bo'lsalar, 2 yoki 3 dan ortiq narushiniya uchun, shtraf uchun, jarima uchun va hokazo. Shularni ayrim bir moddalar bo'yicha zapretlari ochilib turibdi. Hozir shu moddalarni bir qator aytib o'taman. Demek, bular hammasi 114-chi federalni zakona qaraydi. Demek, punkt 4, statya 26, 114-chi federalni zakon. Punkt 8, statya 26, 114-chi federalni zakon. Punkt 12, chas 1, ya'ni birinchi qism bo'yicha statya 27, 114-chi federalni zakon. Hamda punkt 13, punkt 14 xuddi shunday, chas 1, statya 27, 114-chi federalni zakon bilan zapret qilingan yurtdoshlarimizni ko'pchilik zapreti ochilib turibdi. Buni to'shinsini bilaman desanglar, 100% ishonchli, 100% kafolat beradigan Umirbek degan ukamiz bor bo'lsa, polni sizni zapretingizni vudvoreniyalaringizni qachon va ne uchun bo'lgan, qaysi muddatda bo'lgan, ochilganmi, yo'qmi, hammasini podrobni MVD baza, FSB bazadan tekshirib, to'shni sizga ma'lumot beradi. Umirbek ukamizning telefon nomerlari ekranda bo'ladi, bemalol WhatsAppiga murojaat qilsangiz bo'ladi. Pasportingizni rasmini tashlasangiz, sizga срочный tekshiradigan odam bor, hamda ne срочный ham bor, hafta 10 günde geladigan atib ketam bor, hafta 10 günde geladigani sal arzaroq bo'ladi. Срочный bir günde tekshir, bir gün 2 günde tekshirilgani sal qimmatroq bo'lishi mumkin. Batafsil ma'lumotni ushbu ekranda ko'rsatilgan Umirbek ukamizdan olasiz. Hurmatli obunachilar, yana bir narsani aytib o'tishimiz zarur. Kimni pravasi agar eski namunada bo'lgan bo'lsa, haligacha yangi namunali pravoga almashtirmagan bo'lsa, 2022 yil 1 yanvaracha, ya'ni ushbu yilning oxirinacha taza pravoga almashtirishingizni iltimos qilamiz. Sababi 1 yanvardan boshlab, 2022 yildan boshlab уже недействительно hisoblanadi. Bu pravo bilan siz yura olmaysiz. Shuning uchun oldindan harakatingizni qilganingiz ma'qul. Xo'p, Rossiyada bo'lsin, xo'p, O'zbekistonda bo'lsin, eski namunadagi pravolar o'tmaydi. Undan tashqari ham O'zbekistonda agar mashiningiz bo'lsa, avtomobilingiz bo'lsa, texpasportingiz eski namunadagi bo'lsa, ya'ni qog'ozli texpasport bo'ladigan bo'lsa, texpasportingiz ham yangi namunadagi plastik texpasportini almashtirishingizni tavsiya qilamiz. Sababi 2022 yil 1 yanvardan boshlab недействительный hisoblanadi do'stlar. Yangilikimiz yakkan bo'lsa, bir like basib qo'yamiz do'stlar siz bilan Rashid Ibragimov.